Imkon bo'lsa, men bolamga yordam bersalaring. Ana shu ukamlarni qilgan ehsonlarni o'zing dargohingda qabul aylagin. Avvalambor, assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Sizlar ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Hozir Bag'dod tumani Xo'ja Xo'ja qishlog'i mafyaga kelganmiz hozir Avaz akam bilan. Mirajon akam xonadonlariga kelganmiz, hurmatli obunachilar. Birgalikda hol ahvollarni so'raymiz. Qani, ketdik. Muhtaram do'stlar, G'ayratjon akamizni sharoitlarini ko'rib turibsizlar. Akamiz jigar sirrozi bilan kasallanganlar. 2013 yilda bo'lgandim. Men organizmingiz mustahkam ekan, shuncha yil mana chidab ketdi, mayli deb. Kecha kuni oyoq qo'lim ishlamay borib yotdim, ikki martadan suv oldim. Ikki martada. Ha, bir haftani ichida. Bir haftani ichida. Ha. Endi Hindistonga borib, bitta Hindistondan kelganlar bilan gaplashsak, o'sha plazma bilan meni qonimni o'zgartirishar ekan, keyin jigar qo'yishi 30 000ga boradi deyapti. Jigar qo'yish anaqalari bilan 30 000ga boradi. 40 000ga boradi ekan. Ha, jami 40 000ga anaqa bo'ladi. Bir Alloh taolo nima deydi, shifo beraman desa, hech nima emas. Shifo beraman desa, hech nima emas. Misol, haligi pul anaqa qilib, bu haligi pullar ham hamma sabab o'zi aslida. Alloh taolo shifo beraman desa, hech nima emas. Misol, ruhingizni cho'ktirmang, xudo xohlasa, nima deydi, arzimagan, balkim o'sha 30 000 dollar ketmasligi ham mumkin. Bir qanaqadir bir anaqa bo'lib turib, Ollohdan shifo bo'lib qolishi ham hech gap emas. To'g'ri, otasi narsani naqd berasiz. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا Allohu أرحم akbar. الراحمين. Ehsonni mukofoti ehson deganlar. Inshaalloh, xudo xohlasa, ehsonlarni qilishsa, hurmatli obunachilar, albatta buni mukofoti bo'ladi. Alloh taolo bu dunyoda bermasligi mumkin, lekin inshaalloh u dunyoda olasizlar. G'ayratjon akam, ko'rib turibsizlar, ahvollari og'ir ekan. Imkon qadar yordam bersalaring yaxshi bo'lardi. Biz ham baholi qudrat harakat qilyapmiz yordam berishlikka. Sizlarni ham chorlab qolamiz. Kimga jannat kerak, oling, oling, mana akamni duolarini olaylik. Shu qatorda bemorlarni biz bir birimizga yaxshilik qilishlikka, biz bu bemorlarni o'ylashligimiz bilan o'zimizni o'ylayapmiz. Nimaga yaxshilik qilsak, qancha ko'p yaxshilik qilsak, o'zimiz uchun va oxiratimiz uchun foyda bo'ladi. Pastga karta raqamlarimizni xudo xohlasa qo'yib qo'ydik. Bemalol ko'nglaringdan chiqarganlaringcha akamizga ehson qilishinglar mumkin.